Aslan Jiguli'nin cinlilerden kuruluk degen insanlar için obunatçılar kuru orasılar, mihri boru 100 gram kopra bir organı var. Çünkü tüningi kızgıdığı insanlar bor. Avtomobilde mihri bilen kuruladık önce ortaya çıkıp oldu. 1988 yılından beri bor yuğu 24 bin kilometre yürgen avtomobil. Bana ise o da mı oturmadan obunatçılar kuruladıkken mi seni? Matafonni qarang-da do'stlar, ana shunday turibdi. Ha, salafaniga necha bo'xo? Obunachilar 29903 km yurgan avtomobil. Jiguli bu obunachilar. 1300 dollar oxirgi narxi berib yuboramiz deyshtdi. 1000 dollarga bo'lmaydi-da? 1300. Oldim mana qangiz skromni tuyninglarni ko'rsatib, anundan keyin prioralarga o'tib ketamiz do'stlar. Audi sedanni qo'lgan avtomobilga. Bu yer tomondan bitta mehr berasizlar, vobshe kuchayib ketgan. Audi ruli bo'lganda vobshe zo'r bo'lardi. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajni rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş çekish taşashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Qarang, Bismillahirrohmanirrohim. Obunachilar assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aslan Jiguli'nin jinnilardan ko'rilik degan insonlar uchun obunachilar kuru orasizlar, mehri boru 100 gram ko'proq bir organi bor chunki tuningi qiziqadigan insonlar bor. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodardan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi. Bizning aloqa raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Million dollarlik tuning emas, lekin juda ham chiroyli qilingan tuningni xolislarga ko'rsatib o'tmaysizga. Harakat qilamiz. Obunachilar Sergeli avtomobil bozori, bu tomonda Priora avtomobillari ham juda ham ko'p chiqqan. Prioraga shoshilmaymiz, sizlarga oldin mana bunaqangiz skromni tuninglarni ko'rsatib, anundan keyin Prioralarga o'tib ketamiz do'stlar. 1979 yil Jiguli 11 avtomobili do'stlar, ko'rayotganmisizni torpedaning ustilari polnisti eka koja. Mana pul qaysi mashinaniki? Malibunikimi? Malibunikidagi akalarimiz o'zi almashtirasizlar, men sizga qo'ymasangiz bo'lmaydi. Tablo tuning qilingan, BMW dizaynida ko'rayotganmisizni, mana o'tgan Nexia 3 pechkasini xoldirlari qo'yilgan do'stlar, ko'rayotganmisizni, juda ham chotki. Tuningga do'stlar, aytganimdek 10 ming 15 ming dollar sarflanmagan, lekin xuddi o'shanikin singari did bilan do'stlar vobshe ishlab olgan. Sidinalar polnisti predelki qilingan do'stlar, ko'rayotganmisizni, elektronikalar, o'yinlar ishlaydi, hammasi knopkadan boshlanadi do'stlar. Barlari ham mana shu yerga zakazmi bo'lgan avtomobil. Men ertaga qiziqdim, yomon ham chotki chiqibdi. Yana bitta narsa, mana bu ko'ligini qarang-da do'stlar. Mana shu yerda ham bor-da, bir xil qilib patsetga qo'yishgan do'stlar. Xo'p, avtomobil obunachilar. Narxi unaqangi qimmat emas. 4,5 ming dollardan tushib beramiz deyishdi. Qiziqqan insonlar ma'lumotlarni qoldiramiz, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Tonirovkalarni urib, 0 tonirovkalarni qo'yib, chiroyli qilingan. Rangiga e'tibor berasizlar. Adden chokko svetda sochilgan do'stlar. U Kalirufi giren kesin ama kamançı. Hop. 175 ki 70 13 Boston sakatız kalan kulüp çirali kılınca Kalirufi ile dostlar bu gen. Motor, oltu motor dostlar. Daşı manetlerini yan pasiyet ki kılıp çirali kılıp soçlu gen eken. Bu oda malumotlar bor. Vazigin abur 11 79 yıl. En kızı bu benzin de. Hala gaz olma gen bakıyor mu? Yok. Avtomobil dostlar. Benzin. Benzin. Vafşi klas. To'rlarni mi tushib beramizmi aka bunga? 4000 bo'lishi. Oxirgi narxi 4000 dollar. Bo'ladi. Obunachilar. Akan chatining narxi 4000 dollar deyshtdi, yana tushib beriladi. Qanday qilib ko'rsatsam, boshqacha ko'rinadi. Oldidan ham bitta ko'rsatamiz do'stlar. Yaxshi, oxirgi narxi 4000 dollar ekan, yana kelishsa bo'ladi. Telefon qilsang, gaplashaverasizlar. O'zi tomoshabinlar ham dahshat. Opa ham qiziqarli shikli mashina. Hop. Mana. Hitlan, ko'ring-da do'stlar, vobshe. Ideal.
Bular. Do'stlar, opornikalarga yetib borib yurasizlar. Polnisti, Lasettiniki ko'rayotganmiz. Nima itlar chirmashlik uchun nima derdi? Sinan chiqib oldi. Polnisti chay paqmoq chiqilgan. Mashina suyagi butun. Olding rangi qanaqa bo'lgan? Okay buni. Oldin bejo bo'lgan polnik kraska tozalanib boshqatdan gruntovkasi kraska bo'lgan. Polnisti gruntovkasini qilib berganmiz, ha? Shumka, obunachilar, avtomobil polnisti shumalchasi qilingan. Bagajlar ham daji polnisti e'tibordan qolmagan. Gulchitlar ham sportivni, minseni bo'ldi. Qo'yinchi qo'shdan olgandan keyin 1 yil 2 yilda rasod qilishing ham kerak, yo'q. 18 ma 2 yil hadi yuradi xudo xolosa. Bundan ham ko'p. Noldan terib qo'ygan demoqchi. Ha, noldan terilgan. Ishonchli. Kreditlarga ketdik. Oho. Qani bo'lsinchaga. Motor do'stlar, nima qilsa bo'ladi? O'zini 6 motori qachon chiqarishingiz. Xo'p. Shunkani gapirayotgandim, ha? Polnisti shunka. Ham orqasini qarang, bitta ko'ramiz do'stlar. Aslida polnisti Audiniki. Oho, obunachilar. Apparaturasiga yetib borib berasizlar. Polnisti terib olgan, Audi sidirni qo'yilgan avtomobilga. Bu yer tomondan bitta mehr berasizlar. Вообще kuchayib ketgan. Audi ruli bo'lganda ham вообще zo'r bo'lardi. Klasuha. Xo'p. Yaxshi, obunachilar hamma yerni ko'rsatdim, hammancha. Avtomobil hammaga ko'rindi. Telefon raqam yozishmagan ekan, hozir so'rab bilib olamiz. Bo'la. Telefon raqamingiz nechta edi, aka? Kombineringizda tom boshqa kraska qilingan, rostmi? Oh, e'tibor bermaymiz bu yerga. Obunachilar, tomdan pastda boshqacha kraska berilgan, ko'rayotganmiz buni. Как gold sifat bunisi. Bunisi chokko toza. Zo'r. Ruxsat bor-a tex pasportda qayta nima qilingan? Muammo bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Bo'l. Telefon raqamingiz nechta edi? Oke, telefon raqamingiz. 90 tonlik 943 44 34. Bo'ldi. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib kelishaverasizlar. Sergeli avtomobil bozori Jiguli qatoridan hozir ana endi Priyolaga o'tib, sizga ko'rsatib bo'laveradi. Hurmatli obunachilar, avtomobilni mehr bilan ko'radigan joyga chiqib oldi. Jiguli 06 ishqozlari uchun 1988-yildan beri saqlangan, 1988-yildan beri bor yo'g'i 24 000 km yurgan avtomobil. Bitta ko'rasizlar do'stlar, agar bitta tomchi petnos chiqadigan bo'lsa ham, xudo xolosa narxidan qaytib berilaveradi do'stlar. Taxmin qilinglarchi, kommentariyani yozinglarchi, necha pulli avtomobil deysizlar obunachilar? 7000 dollar uchun beramiz deyishdi. Qolganini o'zingiz gaplashib kelishaverasizlar. Nima uchun 7000 degan inaga do'stlar, hozir avtomobilni ochib, sizlar bilan birgalikda shuni ko'rsataveramiz, nima dedingiz? Xo'p, mashinasi ochardi-da. Bo'ldi, ochildi. Avtomobilni bitta ichiga qaranglar do'stlar, mehr bilan qaranglarchi. Xo'p. Menimcha odam ham o'tirmagan, obunachilar ko'rayotganmiz seni. Taji radnoy hamma joylari, oyoqdagi chexollari, hamma rullari do'stlar ko'rayotganmiz seni. Matofonni qaranglar do'stlar, ana shunday turibdi. Mana bu salafaniga necha baho obunachilar? Bahoni o'zingizga beraverasizlar. 29903 km yurgan avtomobil. Jiguli bu obunachilar. Qaranglarchi, saqlangan ekan, malodeslik ekan. Torpedalarda daji qirilgan joylari yo'q. Magnitofonlari ishlaydi. Shunday bo'lsa-na, oh, mana buni qaranglar. Haqiqiy mazasi mana shu yerda-da, akalar. Haqiqiy mazasi mana shu yerda. Radnoy magnitofon yurgani shu obunachilar ko'rayotgan bo'lsa-na, ovozlari o'ta jim. Oldi orqasini ko'rasizlar, sekin ko'rsataveramiz. Вообще ideal. Xullas, shu narx 7000 dollardan tushib beriladi obunachilar. Korobka 4 talik, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ish salonda dahshat. Saqlangan Jiguli xizmatinada ko'raverasizlar. Daji diskalar, balonlar do'stlar, mana baloni ham o'sha SSR davridagi balonlar, yumshoq, umuman chirigan aytgan joyi yo'q. Mashina haydalmagan. 29000 bu pravil emasdi, mana bu orqalarini qaranglarchi. GM'ni mashinalardan yaxshi deb hozir qo'ltingizmisizlar, zapas bo'loqlari. Yevam sumkachalar qaray. Bitta baho berib yuborasizlar endi. Вообще ideal. Tagini ham bitta ko'ramizmi? Mana taglari. Вообще класс. Mana grill o'rlari ham umuman chirgan joylari yo'q.
Şunaqa. Yana qaytarib-qaytarib o'taman. 7000 dollar. Akalar tushib yirishadi. Mana motorni ko'rasizlar hozir. Sekin. 11 motor. 11 motor do'stlar. Hali benzinda umuman gaz o'rnatish kerak yo'q. 100 minggacha o'rnatmay qo'yaverasizlar. 88 ekan. Mana. 88-chi yil. Radno avtomobil. 29 ming ekan, o'xshab yurgan. Ideal. Daje mayinta polgacha shunaqa. Kalit tokiga beramiz. Tushib beramiz, o'zimiz o'ki 7000 dan. Bo'ldi. 7000 dollar tushib beriladi. Kelishlar. Xo'p, o'kan telefon raqamlarini yozib qo'yamiz. O'ki telefon raqamingiz nechchi? 94lik. 680. 90. Bo'ldi. Faqat iltimos qilishdi, realni oladigan insonlar akala telefon qilsinglar, tushib yesadi, gap yo'q. Buni ko'rsatdik arzonni. Bu yerda endi pre-orderlagan bitta hujum qilamiz. Ko'raverasizlar endi akala. Gap yo'q. I bu yerda ham bitta radnoy bor ekan, uni egasini topsa, agar buni ham ko'rsatib o'rasizlar. Hurmatli obunachilar, bitta diqqat bilan ko'radigan joyga chiqib qoldi, chunki o'zimizda obunachilar shu avtomobil bor. O'zlari meni yurishgani sotilmoqchi. Pul kerak, oladigan bo'lsa bo'lsa marhamat. 1976 yil avtomobil, obunachilar, bitta ko'raverasizlar, puli qulayroq cho'ntagidan. Ammo asfalt bunday turganiga mashina mana bunday turibdi, lekin o'zi tikki sado xolos. Aki kraska polni, bo'ldi, kraskasi polni. Arzonroq ating, shunaqa qulaydan so'ragan insonlar bor. 1300 bo'ladigan 1300 dollar. Mana, obunachilar ko'ringlar, 1300 dollar oxirgi narxi berib yuboramiz deyshti. 1000 dollarga bo'lmaydi-da. 1300 bo'ldi. Xo'p, mana sidinaga chexollarni kiygizib, chiroyli qilingan mikrofonlari bor. Bit, ana. 571 ming yurgan bo'libdi o'zi. Xo'p, orqalarda kolonkalar qo'yib, akalar chiroyli qilingan ekan. Motorni ochiqmidi aka? Ha, ko'raylikchi. Xo'p. Qanaqa rasxati bormi? Rasxati. Motorda rasxati yo'q, ha? Bo'ldi. Obunachida hech qanaqa rasxati yo'q, motorda minilsa bo'ldi. Aka, benzindan bu. Gaz qo'ysa bo'ladi. Dokumentda bor. Eng qizig'i dokumenti bor ekan, akalar texpasportda benzinda avtomobil. Gap yo'q. Chutki. Chutki. Balonlari yangi, sakazikalari bor. Ham bu yoqda kimurt matifon kolonkasi ham turibdi. Egasidan avtomobil. Aka, o'chinchi. Postro ochish kerak shu. Xo'p. Aka, benzinni nech deyapti bu? Chirgan joylari yo'q mana orqalari. 10 tacha otdim. Yo'q, 10 tacha. 8. Bo'ldi. Xullas, 1300 dollar oxiri dokument sirasi. Bo'ldi. Telefon raqam? Chap tomonda. 99. 99 li? 852. 852. 2549. 2549. Bo'ldi. Obunachilar telefon qilasizlar, yana gaplashib o'rasizlar.